بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ألهمنا الصواب والحكمة وجنبنا الخطأ، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام شرم بلالي رضي الله عنه نين حنفي في خدان نور الإزاح ديب أتلغان كتاب لرنه ورغانشتا دوام إتعمز. ومبرنش درس مزن باشلشتان أول ومبرنش درس مزن قسقچا قيتارب أتعمز. 10-darsdagi mavzu tayammum haqida edi. Tayammum bobida birinchi fasl tayammum to'g'ri bo'lish shartlarini zikr qilib o'tildi. 8 shart zikr qilindi. Birinchisi niyat. Tayammum qilish uchun poklikni niyat qilish kerak deb va uni shartlari va niyatni o'zini to'g'ri bo'lish shartlari zikr qilib bayon qilib berildi. Ikkinchi sharti tayammum qilishni muboh qiluvchi uzr bo'lishligi. Ya'niki, tahoratni qilmasdan tayammum qilish joizligini bildiruvchi kishida uzr bo'lishligi. Shulardan bir nechtasini sanab o'tdilar. Suvdan uzoqda bo'lishlik yoki bemorlik yoki sovuqdagi biror a'zoga talofat yetishligidan qo'rqishlik, dushmandan xavfsirash, chanqoqlik va shu kabi boshqa holatlarni zikr qilib o'tildi. Uchinchi sharti tayammum tuproq, tosh va qum kabi yer jinsidan bo'lgan pok narsalarda bo'lishligini shart deb aytildi. To'rtinchi sharti tayammum qilishi lozim bo'lgan joyni mashq bilan qamrab olishlik deyildi. Beshinchisi mashq qo'lning hamma yoki ko'p qismi bilan bo'lishligi. Hamma qismi deganimiz to'liq 5 barmoqni borligi. Ko'p qismi deganimiz 5 barmoqdan 3tasi kishida borligi hisoblanadi. Endi 2tasi bo'lsa, unda ko'p qismi yo'q hisoblanib, yarmidan ko'pi nima bo'ladi? Joiz bo'lmaydi deyildi. 6-inchisi 2 zarba bilan 2 marta yerga urishlik bilan bo'lishligi. Birinchi zarbada qo'lga mas tortiladi, ikkinchisida yuzga mas tortiladi va uni tafsiloti bayon qilindi. 7-inchi shart hayz, nifos va tahoratni buzuvchi narsalar kabi uni man qiluvchi narsalarni to'xtashligi va 8-inchi oxirgi shart sham, yog' kabi masxni man qiluvchi, ya'niki mas tortganimizda badanga yetib borishligi man qiluvchi narsalarni ketkazishlik deyildi. Ana endi 11-inchi darsimiz. Sababu tayammumi va shurutu wujubihi va sababuhum va shurutu wujubihi kama zukira fil wudu'i. Tayammumning sababi va vojib bo'lishlik shartlari tahoratda zikr qilingani kabidir. Arkanut tayammumi va ruknahu mashul yadayni val vajh. Tayammumning ruknlari, farzlari: 2 qo'l va yuzga mashq tortishlik. Sunanut tayammumi va sunanut tayammumi sab'atun. التسمية في أوله والترتيب والموالاة وإقبال اليدين بعد وضعهما في التراب وإدبارهما ونفضهما وتفريج الأصابع. تيممنين سنتلار تيممنين سنتلار يتت أول ده تسمية ايتشليك ترتيب يعني كبرينش خولجة سون يزجة مستارتشليك كتمكتليك يعني أرده كوب وقت uzilib qolmasligi. Qo'lga masxni tortib, bir aylanib kelib, keyin yuzga masx tortmaslik kerak. Ketma-ket bo'lishlik kerak. Qo'llarni tuproqqa qo'ygandan keyin oldi va orqaga qimirlatish va ularni qoqishlik. Ya'niki, tayammum qilish uchun yerga qo'lni urdik. Shu qo'lni qo'yilgandan so'ng oldiga orqaga qimirlatib qo'yishlik. Ana uni ko'targandan keyin bunday qilib urib qo'yiladi. Qo'lga biror yuzga yoki insonning badaniga ozor beruvchi narsa yopishib qolgan bo'lsa tushadi shunda. Va ularni qoqishlik, barmoqlarni orasini ochish. Qo'lni yerga urganimizda barmoqlarni mana shu oddiy holda qanday ochiq turadi shu kabi turishligi. Bunday qilib bir-biriga yopishtirib ham olinmaydi yoki katta holda ochilmaydi. التأخير في التيمم وندب التأخير بالتيمم لمن يرجو الماء قبل خروج الوقت ويجب التأخير بالوعد بالماء ولو خاف القضاء ويجب التأخير بالوعد بالثوب أو السقاء ما لم يخف القضاء.
tayammumni kechiktirish. Suv topishdan umid qilgan kishi vaqt chiqishiga oz vaqt qolgunicha tayammumni kechiktirishi mandublik. Ya'niki hozir yo'lda yurib ketayotgan bo'lsa, oldindan suv chiqib qolishi mumkin, chunki daraxt yoki ko'kalamzorlar ko'ringanda yoki kimdir kelib qolishligi mumkin deb umid qilgan kishi tayammumni namozni vaqti chiqib ketishiga oz vaqt qolgunigacha nima kechiktirishligi mandub amal ekan. Endi bir kishi suv keltirishni va'da qilgan bo'lsa, unda namoz qazo bo'lib ketishidan xavfsirasa ham uni nima namozni kechiktirib, tayammumni ham kechiktirib, u odamni va'dasini kutishlik vojib bo'ladi. Kiyim va suv chiqarishga lozim bo'lgan asbob-uskunalarni va'da qilinsa, hozir olib kelib beraman deb, unda qazo bo'lishi xavfi bo'lmagan vaqtgacha kutib turishlik vojib bo'ladi. Talabul may va yajibu talabul may ila miqdori 400 xutvatin in zanna qurbahu ma'al amni va illa fala. ويجب طلبه ممن هو معه إن كان في محل لا تشح به النفوس وإن لم يعطه إلا بثمن مثله لزمه شراؤه به إن كان معه فاضلا عن نفقته. سو قدرش اگر إمنلك بولب يعني كي تنشلكي چخانده خاف خطر يوغ و سو بارلغين قمان قلسا 400 قدم جايگاچا سو قدرشلك واجب بولد بولمسا يوغ يعني كي إمنلك بولمسا yoki shu yaqin orada suv borligini gumon qilmasa. Hop, nafslar qizg'onmaydigan joyda bo'linsa, sheriklaridan olishligi vojib bo'ladi. Ya'ni sheriklarda suv bor, u yerda holat shundayki, insonlar suvni qizg'onmaydigan holat. Agar sheriklari o'zini haqqi miqdoricha haq talab qilsa, xarajatlaridan ortiqcha moli bo'lsa, uni sotib olishligi vojib bo'ladi. Ya'ni ki, sheriklardan shu suvingizdan bering, tahorat qilib olay deb so'radi. U odam yo'q, buni sotaman dedi. Va o'sha suvning o'zini odatda hozirgi urfdagi narxi miqdoricha haq so'radi. Shunda bu tahorat qiluvchi odam nafaqasi, ya'ni ki, safaridagi xarajatlardan ortiqcha puli bo'ladigan bo'lsa, moli bo'lsa, unda olishlik vojib bo'ladi. As-salatu bit-tayammum. Yusolli bit-tayammumil wahidi ma sha'a min al-faroidi va an-nawafili va sahha taqdimuhu ala al-waqt. Tayammum bilan namoz o'qish. Bir tayammum bilan farz va nafllardan xohlaganicha o'qiydi. Tayammumni vaqt kirishdan oldin qilish ham joiz. Ya'niki, bir kishiga shu tayammum joiz bo'lishlik uzrlardan biri sababidan tayammum qilish joiz bo'ldi va hozir deylik peshin namozi hali kirmagan. Namozni vaqtidan oldin tayammum qilib olishligi joiz bo'lar ekan. Hukmul jarihi. Walau kana aktsarul badani aw nisfuhu jarihan tayammama wa in kana aktsaruhu sahihan ghasalahu wa masaha al-jariha. Wa la yajma'u bayna al-ghasl wa at-tayammum. Jarohatli kishining hukmi. Agar badanning ko'p qismi yoki yarmi jarohatlik bo'lsa, tayammum qiladi. Agar ko'pi sog'lom bo'lsa, uni yuvib, jarohatli joylariga masx tortadi. Yuvish va tayammumni jamlamaydi. Ya'niki bir kishi jarohatlangan yoki kuygan bo'lib, badanining yarmidan ko'p qismi yoki hammasi jarohatli bo'lsa, unday kishi nima bo'ladi? Tayammum qilib namoz o'qiydi. Agar badanning yarmidan ko'p qismi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, sog'lom qismini yuvib tahorat oladi va undan qolgan qismiga imkon qadar, agar unga biror mato o'ralgan bo'lsa yoki gipsda bo'ladigan bo'lsa, uni ustiga nima qiladi? Mas tortadi. U mas tortishlik tayammum hisoblanmaydi. Shuning uchun bu faslning oxirida muallif yuvish va tayammumni jamlamaydi demoqdalar. Nawaqidu tayammum va yanquduhu naqidul wudu'i wal qudratu ala isti'malil ma'il kafi. Tayammumni buzuvchi narsalar. Tahoratni buzuvchilar tayammumni ham buzadi va yetarli suvni ishlatishga qodirlik ham tayammumni buzadi.
ya'niki suv ishlatishga qodir bo'lmagan kishiga tayammum qilish joiz deb hukm berildi. Shunday kishi bir vaqt o'tganidan keyin deylik bemorligidan sog'aydi yoki xavf-xatar ketdi yoki suv yo'q edi, suv kelib qoldi, unda nima bo'ladi? Tayammumi sinib betahorat kishiga aylanadi va boshidan tahorat qilish kerak bo'ladi. حكم الجريح إذا كان مقطوع اليدين والرجلين ومقطوع اليدين والرجلين إذا كان بوجهه جراحة يصلي بغير طهارة ولا يعيده جراحاتلي kishi ikki qo'li ikki oyog'i kesilgan bo'lsa uning hukmi ikki qo'li va ikki oyog'i yo'q odamning yuzida jarohati bo'lsa tahoratsiz namoz o'qiydi va uni qayta o'qishligi vojib bo'lmaydi. Shu bilan 11-darsimiz tugadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.